Hammaga salom, do'stlar, sizlar bilan Master do'stlar. Короче, bugun men выживание qilmoqchiman. To'g'ri, do'stlar, ko'p vaqt, ya'ni 10 kun video chiqarmadim. Buni sabablari bor, hozir sizlarga tushuntirib o'taman, obunachilar. Do'stlar, biza выживание ni boshlayveramiz. Ha, men sababini aytmoqchi edim, do'stlar. Короче, do'stlar, problema, maktab, ish, ana shunday problema bo'lib qoldi. Uzr, obunachilar. Короче, 600 ta bo'lib yuboraylik, obunachilar, iltimos sizlardan 600 ta qilib yuboringlar. Bomba, do'stlar. Man Flash Gamer bilan qanday video olay? Kommentariyani bomba qilib tashlanglar, do'stlar. Okey. Bularni hammasini olaman. Endi так cho'tga верстак ka kelaman. Voy, qo'lim kelishmayapti. Nimaga deganda, ko'p vaqt Minecraft o'ynamaganimga shunday bo'lyapti. Qo'lim umuman kelishmayapti. Bularni harakat qilib tashlash kerak. Olib. Так, bizaga ovqat kerak bo'ladi. Nimaga deganda, monstrlar har yerda ursak, ovqat kerak bo'ladi. Bularni biza doskaga aylantirib olamiz va bizada oddiy taxta bor. Да. Shu yerdan endi biza ochiq joy qidirishimiz kerak. Nimaga deganda, uy quramiz. Voy, qo'y. Yotoqqa yasasa bo'ladi. Obunachilar, o'zlaringiz bilasizlar. Oppa. Obunachilar, sizlarga kattakon rahmat. Biza 500 ta bo'ldik. Undan tashqari bor, undan tashqari biza Flash Gamer bilan выживание qilganimizni 270 nechta odam ko'ribdi, do'stlar. Rahmat sizlarga. Просто obuna bo'lib qo'yinglar, obunachilar, like bosing videoga. Sizlar uchun mana mehnat qilib video olyapman. Bitta zombilar bor. Voy ona. Voy yetti. To'xta. Yoradi hozir. Bir to'xta, men hol. To'xtanglar, obunachilar, men kuchayib olay hozir. Ayirib tashlayman buni ko'tini. Qarab turinglar. Qarab turinglar. Hozir. Hozir, obunachilar, hozir. Qani. 1, 2, 3 qo'yaman zombilarni. Qani. Qani, do'stlar? Hech kishi yo'q. Biz ishimizni davom qilaveramiz. Obunachilar, sizlar uchun soat mana tongi 9 da video olib o'tiribman, do'stlar. Блин, ko'zlarim yumilib ketyapti, obunachilar, ishonmaysizlar-da, блин. Xo'p, mana ularni olamiz a. Obunachilar, yozib ketinglar kommentda, qanday video olaylik Flash Gamer bilan. Bitta video o'ylab qo'yibman, o'sha 600 ta qilsanglar chiqaraman YouTube'ga. O'ylab qo'yibman уже, do'stlar. 600 ta bo'lsanglar chiqaraman shu videoni. Juda qiziqli bo'ladi. Mazza qilib ko'rasizlar, do'stlar, obunachilar. Mana buni sindirib chiqamiz hammasini. Mana hammasini sindiraman. Buni ham, buni ham, buni ham. Да. Mana. Do'stlar, uy ko'rib videoni to'xtataman. Nimaga deganda, ikkinchi qismini bizda, ya'ni 550 ta bo'lsak chiqaraman. Mana hali cho'zaman, do'stlar. Резко to'xtatadi deb o'ylamanglar. Hali 3 minut, 3 minut harakat qildi. Xo'p. Mol o'ldiraman. Voy, qorin och bo'ldi. To'xta, zombilarni yo'q qilib olay. Ovqat qidirgandan, ovqat topgandan so'ng bor qilaman zombilarni. I. Ana, bo'ldi, chiqdim. Bo'ldi. Так. Biza bu daraxtlarni hammasini sindirib qo'yaman. Mana hammasini sindirib oldim. Endi так, biza mana shuni haligisidan hali nima deydi? Tepami, nima deydi, obunachilar? Ana shundan yuguramiz. To'xta, anta tog' bor ekan, yana bir marta. Yana bir marta deyapman. Yana bitta tog' bor ekan. Короче, voy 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 voy. Bo'ldi. Chiqib oldim desam, зелёт. Нормальный yer emas ekan. Ana shu yerga boramiz. Endi joy qidirish uchun ham 2 minut vaqtimni oladi-yu. Voy, блин. O'lib qolaman hozir. Bu to'l, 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 to'l. Okey. Bo'ldi, endi biz ketamiz, mana shunga qarab yurimiz. Na, na. Bo'ldi. Shu yerda bitta joy ko'rgandim, do'stlar. Hop, chiqaman. Hop, hop, hop. Ana, bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Bo'ldi. Hozir. Hop, ana. Hop, hop. Ana, bo'ldi. I. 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 Ana, bo'ldi. Mana shu нормальный menimcha, do'stlar, to'g'rimi? Так, biz uyimizni qurishni boshladik. Уже, xo'p, qaranglar. Biza uyimizni 1 3 4 5, ya'ni 6 ta, 8 ta qilamiz. 8 ta, mana, bo'ldi. To'xta, to'xta, to'xta. Shuni chopib qo'yaman, если что. Qo'yaman. 1 1 2 3 4 5 6 7 8. Давайте. 3 4 5 6 7 8. Mana, bo'ldi. Короче, buni ham qilamiz, bu yerni ham. Mana, mana, mana. И mana. И короче, buni qo'yib olma. Xo'p, ana, what the fuck? Yetmay qoldi. Xo'p, короче, bu yerdan paxta chopaman. Yo'q, ona bolasi qachon qolib ket. Bo'ldi, mana shuni 20 ta yo'q qolib. Fu, блин. Fu. Ko'nglim aynib ketdi bu cho'chqani go'shtidan. Hop, ana, bo'ldi. Mana, endi biza верстак imizni qo'yib tashlaymiz mana shu yerga. Так, manga mana, bo'ldi, mana shu yetadi. Nimaga deganda mana shundan qilib olaman. Keyinroq olib kelaman qolganini, mana. 1 2 3 4 qilaman. 4 bo'ldim. 1 2 3, hop. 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 Bo'ldi, bizga qum kerak. Endi o'zlaringiz bilasizlar, do'stlar. Qumni bizza oynaga ishlatamiz. Voy, what the fuck? 1 2 3 5 ta 4. Mana. Давайте. Bo'ldi. Mana, qoldi. Qaranglar, qaranglar, do'stlar, qaranglar, qaranglar. Hop, ko'rdingizlarmi? Ye, 1 2 3 4. Давайте. И и и 1 2 3. What the fuck? To'g'ri qilibman. Problema deyman shu ham. Hop. Oppa, qoldim. Bo'ldi, bu ham yo'q, to'g'ri. И beshta qilish kerak emasmi? Farqi yo'q, qilaveramiz, a. Bizdan nima ketadi? Bo'ldi, mana, zamonaviy uylardan biri. Kechyapti, to'g'ri de. Shu otlarni ham mana shunday qilib chopaman. Mana. Chopamiz hammasini. Videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar, do'stlar. Yozgacha 1000 ta bo'lishi kerak. Давай, do'stlar. 1000 ta qilib yuboringlar, iltimos, do'stlar, sizlardan. 1000 ta qilib yuboringlar. Давай, do'stlar, obunachilarga. Oppa. Yoppa, oppa, yoppa. Voy. Dafa. Dufa, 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 dufa. Mana, to'xta, to'xta, to'xta. Qilaman, bunday qilaman, mana, bo'ldi. Botini chopib tashlash kerak endi. What? Chopilmaydi bu. Do'stlar, sizlar bilan man Master bo'ldim. Kelgusi videolarda ko'rishguncha xayr, sog' bo'linglar, sog'lom bo'linglar. Ikkinchi qism chiqadi, obunachilar. Xayr.